Yil davomida bolajonlarni eng sevimli bayrami, Yangi yil bayrami yaqinlashmoqda. Yangi yil bayramida farzandingizga unutilmas sovg'a qilmoqchimisiz? Unda qarshi oling. Surxondaryo viloyat qo'g'irchoq teatri xizmatingizda. 19 dekabrdan boshlab har kuni soat 10:00, 12:00, 14:00 va 16:00 da "Shumtaka Kelvin Yangi yil saltanatida" deb nomlangan konsert shousiga taklif qilamiz. Konsert shou dasturimizda professional animatorlar, mahoratli aktyorlar, lazer shoular va har bir seansda bolajonlarimiz uchun yutuqli o'yin va sovg'alar o'ynaladi. Qorbobo, Qorqiz, Kelvin, Robin Gud, Malika Muanna, Uddaburon o'g'rilar, Kashey, Yalmog'iz, Qor malikasi, Jek Chittak kabi bolajonlarimiz sevimli qahramonlari bilan bo'lib o'tadigan spektaklimiz bolajonlarimiz uchun muntazir. Imkoniyatni qo'ldan boy bermay, farzandingiz uchun unutilmas sovg'a hozirlang. Chiptalar teatr kassalarida. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 266 19 96. Yangi yil bayramini viloyat qo'g'irchoq teatri bilan qarshi oling.